Nasoro va yahudiylarni do'st tutish haqida aytib bersangiz. Birovlar bo'laveradi deyapti, boshqalar yo'q, bo'lmaydi deyishyapti. Iloji bo'lsa batafsil aytib bersangiz. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Buni haqida biz oldingi suhbatlarimizda ham gapirgan edik. Yahud nasorolarni do'st tutish va ularga yaxshilik qilish masalasi. O'zi aslini olganda bu yahud nasoro bo'lsin, kofirlar bo'lsin, ularni masalan do'stimiz deyishlik, masalan Misrda ko'pincha shu istilohlar chiqdi, masalan ihvonuna nasoro deyiladi, nasoro birodarlarimiz. Ularni birodar va do'st deyishlik bo'ladimi yo'qmi deganda, bu tafsiliy gap bu. Tafsilot, biz buni tushunishimiz kerak, ya'ni yaxshi tushunib olishligimiz kerak bo'lgan narsa. Avvalambor o'zi aslida buni arab tilida ihvonuna axun kalimasi aka uka degani, bu aka ukachilik yo nasabda bo'ladi, yo nasabda yoki dinda bo'ladi. Dindagi aka ukachilik bu mo'minlarniki. Masalan innamal mu'minuna ihva, mo'minlar aka uka. Bizni birodarchiligimiz, musulmonlarni birodarchiligi bu iymoniy uhuvvat deyiladi. Bu iymoniy birodarchilik. Ammo bu iymoniy birodarchilikdan boshqa, masalan insoniylikdan kelib chiqqan birodarchilik, masalan hammamiz Odam alayhissalomning farzandlarimiz, Odam alayhissalomning farzandlari shu jihatdan aka uka. Bu to'g'ri gap bu. Masalan Alloh taolo aytadiki va ila adin axohum huda, Ot qabilasiga ularni ah, ya'ni ularni o'zlarini birodari, ya'ni ukalari, akalari deymizmi, o'sha axohum hudni yubordik, ya'ni Hud Ot qabilasidan bo'lgandi. Ya'ni yoki bo'lmasa Lut alayhissalomni o'zini qavmiga jo'natilindi, lekin Lut alayhissalom aslida o'zi iroqlik bo'lganlar, kelib turib hijrat qilib kelib turib bu yerda o'sha nimaga o'zini qavmini ichida yashab qolgan, uni ham ahus deyilgan, ya'ni ah deyilgan arab tilida. Yoki ila madiyana axohum shuayba va ila samuda axohum soliha, samud qabilasiga ularni birodarlari solihni jo'natdik, ya'ni axohim deyapti, ah deb ishlatyapti. Ah degani aka degani, yoki uka yoki aka ma'nosida ishlatilaveradi. Bu qabiladoshlik ma'nosida. Shundan chiqadiki, masalan millatdoshlik ma'nosida, qabila ma'nosida yoki nasabdan kelib chiqqan akalarni ham aka uka deyilaveradi. Bu jihatdan aka uka bo'laveradi. Va lekin bular iymoniy aka ukaga kirmaydi. Alloh taolo aytayaptiki, innamal mu'minuna ihva. Mu'minlar aka ukadir deyapti. Xo'p, tushundik endi. Hozir bu yerda aka ukachilik, iymoniy aka ukachilik bor ekan. Va aka uka deganda biz bu yerda millatdan kelib chiqqan, nasabdan kelib chiqqan aka ukalik bor ekan. Bu narsani tushundik. Bu aka ukalik degan narsa, hozir iymoniy aka ukalik va nasabdagi aka ukalik degan narsa bo'ldi degani, bir narsani tushunishimiz kerakki, iymoniy aka uka bo'ldi, innamal mu'minuna ihva degani, mu'minlar aka uka degani, qolganlar begona bo'lyapti-da, qolganni o'ldir, hammasini qirvor degan narsani tushunsa, bu tomon noto'g'ri gapirgan bo'ladi. Chunki Alloh subhanahu va taolo kofirlarni o'ldiringlar de, hozir masalan mu'minlar aka uka degandan tashqari ochiqchasiga oyatlar kelgan. Faqtulul mushrikina kaffa, mushriklarni kaffatan o'ldiringlar. Faqtuluhum haysu saqiftumuhum, qayerda uchratsalaring ularni o'ldiringlar degan oyatlarda aytdi Alloh taolo. Ularni qayerda ko'rsa o'ldirish kerak, qayerda ko'rsa qirish kerak dedi. Bu oyat haligi ham mu'minlar aka ukadir degandan ko'ra ham ochiqroq, ya'ni kofirlarni o'ldirish kerak degani. Keyin Alloh subhanahu va taolo kofirlarni hammasini o'ldirish kerakmi yoki ular bilan qanday muomala qilish kerakligini bizga tushuntirib berdi. Biz shariatda tushunar ekanmiz, bitta innamal mu'minuna ihvoni olib, ha mu'minlar hammasi aka uka, bu yoqda hech kimni qoldirmay qirish kerak ekan deb tushunsak xato bo'ladi, yoki va ila adin axohum huda, Ot qabilasiga akalari Hudni jo'natdi deb aka deyaptimi, demak Odam farzandi hammasi aka uka, biz nasorolar, yahudiylar, musulmonlar aka ukamiz ekan deb turib al baro val valo tushunchasini yo'qotib yuborishlik, bu ham noto'g'ri ekan. Shuning uchun biz bu narsani dinni tushunish paytimizda dindagi butun tafsiliy ma'noni yaxshi tushunishimiz kerak. Ya'ni hayotda biz to'g'ri muomala qilishligimiz uchun, har bir narsani o'zini o'rniga qo'ya olishligimiz uchun, mana shu narsani suvni ichgandan keyin qayerga qo'yaman men buni? Suvni joyiga qo'yishim kerak masalan, o'sha o'ziga bunga loyiq bo'lgan o'ringa qo'yish kerak. Hech kim suvni ichib bo'lgandan keyin boshiga yo orqasiga, yelkasiga qo'yib qo'ymaydi. Ya'ni joy-joyiga qo'yish kerak. Joyiga qo'yish uchun biz shariatni, ahkomlarni to'lig'icha tushunishimiz kerak.
Xo'p, shundan endi hozir tafsili ayting deganligi uchun men cho'zibroq gapiryapman. Hozir innamal mu'minun ihva deymizmi yoki mushriklarni o'ldir deymizmi? Oyatda mushriklarni hammasini o'ldiringlar deb Alloh taolo aytgani bilan, lekin ulardan biz ba'zilarga yaxshilik qilishligimiz, ba'zilarga urush qilmasligimiz, hattoki ba'zilarini xotin qilib uylanishligimiz haqida Alloh taolo bizga ruxsatlar berdi. Masalan, yahudiya ayolga uylansa bo'ladimi? Bu ijmoiy masala bo'ladi. Nasoro ayolga uylansa bo'ladimi? Bo'ladi. Endi bir nasoro ayolga uylansangiz, yahudiya ayolga uylansangiz, o'sha ayolga yaxshilik qilmaysizmi? U ayolni yedirish, ichirish, kiyim kiydirish, uni kasal bo'lsa davolatishlik, ertaga bolalaringizning onasi bo'ladi o'sha ayol. Kerak bo'lsa unga bir insoniylik muhabbati tushib qolishi ham mumkin. Yaxshi ko'rishi mumkin, odam xotinni yaxshi ko'radi masalan. O'sha yahudiya ayolni, nasoro ayolni yaxshi ko'rishlik nimasi hissiyoti tug'iladi insonda. Alloh taolo ruxsat berdi shunga uylanishlikka. Endi o'zingiz o'ylang, bir musulmon odam bir yahudiya ayolga uylangan bo'lsa, o'sha ayolni yaxshilik qilish kerak bo'lgan ayolni endi uni mushriklarni o'ldiringlar, kofirlarni o'ldiringlar deganda nima qilish kerak endi? Qanday qilib turib bu o'ldir degan oyat bilan nikohlab ol degan narsa to'g'ri keladi? Shuning uchun ham demak, mushriklarni o'ldiringlar degan narsa mutlaqligicha emas. Mutlaqligicha emas. Bu narsada ba'zi holatlarda sulh tuzgan kofirlar bo'ladi. Ba'zi holatlarda musulmonlarning ichiga omonlik so'rab kirgan kofirlar bo'ladi. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudlar bilan sulh tuzgandilar. Madinada yahudlar qo'shni bo'lib yashar edi. Rasulullohga hadiya qilib olib kelib berganda hadiyasini qabul qilganlar. Hadiyasini qabul qilgan, ya'ni atrofdagi sulh tuzilgan qavmlar bilan, yahud qavmlari bilan Rasululloh shunday bir kelishilgandek muomala qilganlar. Biz shunday musulmonmizki, musulmonlar yahud bilan, hattoki nasoro bilan er-xotin bo'lib, masalan, musulmon odam yahudiya ayolga uylansa, shu bilan to'g'ri muomala qilib yashay oladi. Agar musulmon odamning qo'shnisi yahudiy bo'lsa, u bilan to'g'ri muomala qilib, qo'shnilikcha to'g'ri muomala qilib yashay oladi. Yashay oladi. Mana shu bu bag'ri kenglik degan ma'noni shunday tushunamiz. Lekin bu narsadan endi, demak, mana hammamiz birodar ekanmiz, Odam alayhisalomni bolasi ekanmiz. Alloh taolo ey odam bolalari deganda, ya bani adam deganda hammaga xitob qildi degan narsadan biz musulmon iymoniy quvvatni ham shuni ichiga aralashtirib, bu yerda innamal mu'minuna ihva degan gapni yo'qotib yubormasligimiz kerak. Bunda Alloh subhanahu va taolo mu'minlar aka ukadir degandagi innamo taxsisi bilan keltiryapti. Taxsisdan nima foyda qoladi? Odam bolasi hammasi aka uka bo'lib ketaversa, qaysi ma'noda aka uka? Bu nasab jihatdan aka ukaligi to'g'ri. Insoniylikda aka ukaligi to'g'ri, lekin iymoniy aka ukaligida, diniy aka ukaligida yo'q. Iymonda bizni aka ukamiz faqat mu'minlar bo'ladi. Innamal mu'minuna ihva. Al-baro val valo degan narsa iymon bilan kufr o'rtasida bo'layotgan narsa bu. Mana shuni yaxshi tushunishimiz kerak. Bu deganiki, buni o'ldir degani emas, lekin bu degani, masalan, bular bizning birodarimiz bo'ldi, odam bolasi ekan bular hammasi desa, ularni yaxshi ko'rishimiz kerak ekan, musulmondan farqi yo'q ekan deb tushunmaslik kerak. Hech qachon musulmon bilan kofir bir xil bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun? Musulmonlar deb kofirlar bilan, mujrimlar bilan bir xil qilamizmi? Hal yastavil a'ma wal basir am hal tastavi zulumatu wan nur? Ko'r bilan ko'zi ochiq bir xil bo'ladimi? Zulumot bilan nur bir xil bo'ladimi? Hech qachon bir xil bo'lmaydi. Mu'min bilan kofir hech qachon bir xil bo'lmaydi. Uni o'ziga yarasha ahkomlari bor. Masalan, musulmon odam yahudiya ayolga uylanishligi mumkin degan bilan shu dunyoda uylanishligi mumkin, lekin o'ziga yarasha uni ahkomlari bor. Mana shu yahudiya ayol agar shu holatda o'lsa, u abadan hech qachon jannatga kirmaydi. Mu'min bo'lmagan odam jannatga kirmaydi. Jannatga faqat mu'min nafs jon kiradi. La yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlarki, jannatga faqat mu'min odam kiradi. Rasululloh qasam ichib aytganlar, Allohga qasamki, mana shu ummatni yahudisi bo'ladimi, nasorosi bo'ladimi, agarda meni eshitib iymon keltirmasa, do'zaxga kiradi dedilar. Do'zaxga kiradi, ya'ni musulmon bo'lmagan odam albatta do'zaxga kiradi. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, va man yabtaghi g'ayral islami dinan falan yuqbala minhu. Va man yabtaghi g'ayral islami dinan falan yuqbala minhu va huwa fil akhirati minal khosirin. Kimda kim agar islomdan boshqa dinni tutayotgan bo'lsa, undan qabul qilinmaydi. Yahudiydan, nasorodan, boshqa boshqalardan ularni qilayotgan ishlarini Alloh taolo qabul qilmaydi.
bizni ularga uylanishligimiz mumkinligi, ularni suygan jonliqlarini yeyishligimiz mumkinligi shu dunyoda ular bilan yonma yon muomala qilishni o'rgatgan Alloh taolo. Bu degani musulmon bilan bir xil bo'lib qoldi degani emas bu. Musulmon odam iymoniy birodarchilik boshqa narsa, bu nasabdan kelib chiqqan narsa boshqa narsa. Mana shu narsani tushungan bo'lsak, endi hozir bitta narsani men oxirgi xulosada bir narsa aytmoqchiman. Hozirgi kunda masalan shunaqangi bir tushunchalar chiqqanki, masalan Misr diyorida juda ko'p tarqaldi bu narsalar. Vahdatul adyan degan, ya'ni dinlarni hammasini birlashtirishlik tushunchasi. Dinlarni birlashtirishlik, masalan musulmon bilan yahudi bir xil, musulmon bilan nasoro bir xil, hammasi odam bolasi. Insoniylik nuqtai nazardan kelib chiqib hammasini bittalash, vahdatul adyan. Ya'ni bu aqidani tushunchasida musulmon jannatga bu yoqdan borsa, yahudi bu yoqdan boradi degan aqida tutilnadi. Bu tamoman xato, bu usulda xato narsa bu. Bu aqidani tutgan odam islomdan chiqadi. Alloh taoloning aytgan oyatiga yolg'onchi degan bo'ladi. Va man yabtaghi ghayral islomi dinan falan yuqbala minhu. Innad dina indallohil islom. Islom Allohning huzurida din, islom, islomdan boshqasi qabul qilinmaydi. Yahudiya dini, nasoro dini bular asli islom dini bo'lgan. Iso alayhissalom islom dinida kelgan. Musa alayhissalom islom dinini olib kelgan. Bu nasorolik, yahudiylik degan ismlar odamlar chiqargan. Iso alayhissalomning dini Rasulullohning dinlari bilan, Rasulullohning shariatlari bilan mansux bo'ldi. Mansux degani bo'ldi, o'sha Rasulullohgacha amal qilib keldi, Rasulullohdan keyin endi Rasulullohga ergashish kerak edi ular. Rasulullohga ergashmasa kofir bo'ladi. Muhammadur Rasululloh demasa kofir bo'ladi, har qancha yaxshi odam bo'lsa ham. Bu mu'min bilan kofir hech qachon bir xil bo'lmaydi. Mana shu narsani tushunishimiz kerak. Shuning uchun vahdatul adyan degan dinlarni birlashtirish tushunchasi tarqalib odamlar ichida bu insoniylik, hech qachon bir yomonlik qilmasligimiz, hammamiz odam bolasimiz deb ba'zi holatlarda musulmonlarning holatini yomon ko'rsatish holatlari bo'lgan. Bir xil nimalarni ishlab chiqqan, masalan Misrda bir xil nimalar ko'rinishlarda ishlab chiqadi, kino tarzida, bir multfilm tarzida. Abu nima bilan Bilol roziyallohu anhuni Umayyat ibn Xalaf azoblatganligi yoki shaytonning obrazini ko'rsatganda shaytonga soqol qo'ygan, uzun soqollik odam shayton. Va u Bilolni azoblatgan odam, uzun soqollik odamda Bilolni soqoli bunday chizilgan soqol, soqollik ahad ahad deb tosh tagida yotibdi. Ya'ni bu holatlarda haligi Bilolni holatini bunday ko'rsatyaptiki, mana bu mu'tadil vasati aqidadagi odam mana bunday bo'ladi deb soqoli kichinagina bir kishini ko'rsatyaptida, unga azob berayotgan odam soqollik, shaytonning soqoli bor. Bu deganiki soqollik odamlarni shunaqangi bir aqidada qoloq, hech narsani tushunmaydigan, shariatni bir tomonni ushlab oladiganda o'shani shundan boshqa narsa yo'q deydigan qoloq odamni ko'rinishda ko'rsatadi. Bu narsa noto'g'ri narsa. Agarda biz tushunchani to'g'rilaymiz degan niyatimiz bo'layotgan bo'lsa, buni to'g'ri yetkazish kerak, atroflicha yetkazishimiz kerak. Faqat bir tomonda ushlab turib, ikkinchi tomonda qoralashlik noto'g'ri bo'ladi. Bir tomonda masalan innamal mu'minuna ihva degani, mu'minlar aka-uka degani, bo'ldi qolgan hammani oyoq ostiga o'rtib, hammani hech kimni odam dema degani emas bu. Alloh subhanahu va taolo kofirlarga yaxshi muomala qilishlikka bizga buyurgan. Alloh taolo aytadiki, la yanhakumullohu anil ladina lam yuqatilukum fid-dini va lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum va tuqsitu ilayhim. Sizlarga qarshi urushmagan va sizlarni diyorlaringdan chiqarmagan odamlarga yaxshilik qilish va ularga adolat qilishdan Alloh qaytarmaydi. Innama yanhakumullohu anil ladina qatalukum fid-dini va akhrajukum min diyarikum an tabarruhum. Sizlarni diyorlaringdan chiqargan va dinda sizlarga qarshi kurashayotgan odamlardan yaxshilik qilishlikka Alloh taolo sizlarni qaytaradi. Mana shunday, ya'ni bu narsada hammani bitta narsada bitta ko'z bilan qarashlik emas, buni odamlardan Alloh subhanahu va taolo bizga ajratib berdi. Hattoki Fir'avonga Musa alayhisalomni jo'natganda faqula lahu qawlan layyina degan, yumshoq gapir degan. Va qulu linnasi husna, odamlarga yaxshi gapiringlar dedi Alloh taolo. Bizga mu'min o'laroq, bizga mu'minlarga Alloh taolo buyurgan narsa yaxshi muomala. Yaxshi muomala qilishimiz kerak, yaxshi gapirishimiz kerak odamlarga, lekin hamma narsaning o'zini o'rni bor. Hamma narsaning o'zini qadri bor. O'sha narsani joy-joyiga qo'yishlik bu hikmat bo'ladi. Faqatgina masalani bir tomondan qarab turib boshqa narsaga qaramasak, yoki bu tomondan qarab turib boshqa narsaga qaramasak, hozir masalan odamlarda to'g'ri, masalan ba'zi bir yoshlarda noto'g'ri tushuncha chiqadiki,
mo'min bo'lgandan keyin, birodar bo'lgandan keyin qolgan odamlarni bir mensimay yomon muomala qilishlik tushuncha bo'lib qolgan. Bu narsa biz aytganimizdek sunnatga xilof. Masalan, yahudlarni ummatdan hammasini oyoq osti qil degani emas bu. Bizga qarshi urushayotgan yahudlar bor, biz bilan qo'shnib turib yashab turgan yahud bor. Bir kishining xotini yahud masalan, yahudiya. O'shanga nima qiladi? Bir yaxshi muomala qilish kerakmi? Uni taomlantirish kerak, yaxshilik qilishligi vojib bo'lgan odam u. Nasoro ayolga uylangan bo'lsa, uni yaxshilik qilishlik vojib bo'lgan ayol u. Mana bu holat bor, boshqa holatlar bor. Shuning uchun biz masalaga yuqoriroqdan tepadan qarashligimiz kerak. Hozirgi kundagi noto'g'ri tushunchalardan biri dinlarni hammasini birlashtirishlik. Hammaga bitta odam bolasi, hammani ya'ni insoniylik tomonidan ko'zaynakidan qarashlik deb aytilyapti-da, buni ortida islomdagi al-baro val-valo degan narsalar, musulmon odamni kofir odamdan farqi, bizni muhabbatimiz, bizni mehrimiz mo'minga bo'lish kerak, kofirga emas degan tushunchalar shuni ichida yo'qolib ketib qolyapti. Shuning uchun bu hozirgi masalan va ila adin ahohum huda deb oyat aytilinsa masalan, Ot qabilasiga ularni akasi Hudni jo'natdik deyaptimi? Hud agar otni akasi bo'lyapti degani, bu iymoniy birodarchilikni ham shuni ichiga kirgizib yuborishda hisobiga bo'lmaslik kerak. Bu bitta narsani ushlab turib, bu yerdagi katta-katta asl bo'lgan narsalarni yo'qotishga kirib qoladi. Shuning uchun masalani bir tomondan qarab turib, ikkinchi tomoniga agar qaralinmasa, bu ko'p-ko'p xatochiliklarga olib keladi, shariatning asoslarini buzilishligiga olib keladi. Biz shariatda musulmon odamlar ma'rifatlik, ilmlik bo'lishligimiz kerak. Masalaga hamma tomondan qarash kerak. Eng asosiy narsa bizga Alloh subhanahu va taolaga ibodat qilish va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ergashishlik. Biz iymon ahlini yaxshi ko'ramiz. Iymon ahli bo'lmagan odamlarga yaxshilik qilamiz, lekin ularni yaxshi ko'rmaymiz. Ularni yaxshi ko'rishlik diyonatan, din aqida jihatdan ularni yaxshi ko'r, balki yomon ko'rasiz ularni aqida jihatdan. Qanday yaxshi ko'rasiz masalan, siz ibodat qilayotgan Robbingizni bolasi bor desa, uni xotini bor desa, siz uni yaxshi ko'rasizmi? Alloh taolo mana ya bani adam deyapti deb, Allohni bolasi bor degan odamlarni yaxshi ko'rasizmi men shunday bo'lgandan keyin? Siz ibodat qilib turgan, masalan, siz onangizni masalan bir odam fohisha deb so'kib tursa, ya u ham odam bolasi baribir ham deysizmi? Yo o'sha odamga qarshi siz nafrat tug'iladimi sizda? Albatta nafrat tug'iladi bu, chunki siz farzand, onani farzandi bo'layotgan bo'lsangiz, shu onangizga hurmatingiz bo'lsa sizda farzandlik, baribir o'shanga sizda bir g'ayrat tug'ilish kerak. Yo bu odam bolasi, bular ham nima bo'lsa bo'lsin, o'zim bilgancha aytyapti deyveramiz, shuni kechirib ketaveramizmi uni? Yo'q, albatta o'sha unga bizni javobimiz bo'lish kerak. A shunday Alloh subhanahu va taoloni bolasi bor desa, Alloh taoloni xotini bor desa, Allohni ojiz desa, Allohni u desa, bu desa, so'ksa, payg'ambarni so'ksa, o'shalarni ham odam bolasi bular. Masalan, mana shiyalar Oysha onamizni nima deydi, zinokor deydi. Ular ham odam bolasi. Ular ham namoz o'qiyapti-ku, nima bo'lsa ham soqoli bor ekan hammasini. Xotinlari hijob o'rar ekan deb yaxshi ko'rib ketaveramizmi? Yoki javobimiz bo'lish kerakmi unga nisbatan? Oysha onamizni zinokor deganga. Qani ayting, masalan, diniy g'ayrati bor bo'lgan odam albatta bu narsalarni hech qachon buni bir kechiriladigan bir o'tib ketaveradigan narsa emas bu. Bizda dinimizda savobit degan narsalar bor. Savobitlar shundayki, bu prinsip deyiladi. O'sha bu narsalardan bir hatlab o'tib bo'lmaydi hech qachon. O'shalardan biri iymon bilan kufrni hech qachon bunday bir bitta nuqtadan, bitta tomondan qaralinmaydi. Bu mu'minlarning o'ziga yarasha holati bor. Yaxshi ko'rishlik, nusrat, yordam, mavadda bu narsalar iymon ahliga bo'layotgan narsa. Ammo yaxshilik qilishligimiz kofirlar agar bizga dushmanchilik qilmasa, musulmonlarga qarshi urushayotgan bo'lmasa, kelishib bitta shaharda yashayotgan bo'lsa, ular bizdan faqat yaxshilik ko'radi. Yaxshilik ko'rib kelgan. Tarix davomida islomdan ular yaxshilik ko'rib kelgan. Xiyonat bo'lsa faqat ular qilgan, yomonlik bo'lsa faqat ular qilgan. Islom ahlini ichida mana hozir yahudlarni o'zlari tan oladiki, biz doim musulmonlarning qaramog'ida yaxshi yashab kelganmiz deydi. Bu islomda adolatidan, islomda bag'ri kengligidan. Hech qachon islom ularni molini tala, jonini o'ldir, u qiyna demaydi. Ularni da'vat qiladi, yaxshilik qiladi, tijoratini qiladi, ular islom diyorida butun yaxshiliklar qiladi. Qo'shni bo'lib tursa, unga yaxshilik qilinadi, qo'shnichilik haqqi bo'ladi yahud bo'lsa ham. Mana shuning uchun mana shu tomonlarda hammasini hozir gapim ozroq cho'zildi, lekin buni uzoq gapirish kerak bo'lgan mavzu o'zi aslida o'ylaymanki bu tushunarli bo'ldi. Ya'ni xulosa shuki, biz vaziyatga bir tomondan baho bermasligimiz kerak. Hozirgi kunda bo'layotgan odamlarga tushuntirilayotgan narsa, dinlarni hammasini birlashtirishlik tushunchasi bu juda ham xatarlik tushuncha bu.
bu islomni asoslarini biz o'raydigan narsa. Biz mana shu narsani yaxshi tushunishimiz kerak. Bu musulmon odam bo'ldi degani bir terrorist bo'lib qoldi, bu yoqdakilarni hammasini o'ldirib yuboradigan bir radikal odam bo'lib qoldi degani emas bu. Musulmon odam saxofalik, tushunchalik, hikmatlik, chiroyli muomala qiladigan, yaxshilik qiladigan, Allohga ibodat qiladigan va har bir narsani o'zini qadrini bilib joy-joyiga qo'yadigan odam bo'ladi. Biz hech qachon onamizni fohisha degan odamlar bilan birga o'tirib choy ichmaymiz. Yo Robbimizni bolasi bor degan odamlarni bu bizni do'stimiz, birodarimiz, bu odam bolasi bo'ldi bu deb turib u bilan osh qatiq bo'lib oshna bo'lib ketmaymiz. Mana shu tomonlarni biz esdan chiqarmasligimiz kerak. To'g'ri, biz odamlarga yaxshilik qilishligimiz boshqa narsa, lekin aqida jihatdan muhabbat qilishlik bu boshqa narsa. Aqida va iymon jihatdan muhabbatimiz faqatgina mu'min odamlarga bo'ladi. Alloh taolay aytgani kabi innamal mu'minuna ixva vallohu alam. Ustoz, suhbat asnosida al-balo val-baro iborasini qo'lladingiz. Shuni ma'nosi haqida bir tushuncha bersangiz. Xo'p, gapni orasida hozir al-baro val-balo degan narsani aytdik. Bu deganiki, Alloh yo'lida do'stlashishlik va Alloh yo'lida yomon ko'rishlik, ya'ni uzoqlashishlik. Alloh yo'lida do'stlashligimiz faqat mu'min ahliga bo'ladi. Alloh yo'lida uzoqlashishligimiz bu mu'minlardan boshqalardan bo'ladi. Al-baro degani o'sha Allohga ibodat qilmagan, iymon keltirmagan odamlardan voz kechishlik. Al-valo degani bizni do'stligimiz faqatgina mu'min ahliga bo'ladi. Bu narsa al-valo va al-baro degan masala aqidadagi musallam bo'lgan savobitlardan, ya'ni bu prinsip hech qachon bu o'zgarmaydigan birlamchi narsalardan. Bu narsa har qanday do'ppitor bo'lib kelgan taqdirda ham bu narsani o'zgartirishlik mumkin emas, chunki modomiki mu'min bo'ldimi, uni bizni ustimizda haqqi bo'ladi. Mu'min bo'ldimi, uni biz yaxshi ko'ramiz. Masalan, bir gunohkor mu'min bo'layotgan bo'lsa, uni gunohini yomon ko'ramiz. Lekin iymoni uchun uni yaxshi ko'ramiz baribir. Biz musulmonlarni hammasini mu'minlarni yaxshi ko'ramiz. Gunohkor bo'lsa ham yaxshi ko'ramiz. Gunohini yomon ko'ramiz, lekin uni iymoni uchun uni do'st tutamiz. Mana bu o'sha al-valo degani. Baro degan narsa shuki, mu'min emas odamlarga yaxshilik qilaveramiz, lekin ularga biz muhabbat qo'ymaymiz. Ularni o'zimizni iymoniy birodarimiz demaymiz. Mana bu baro degani. Vallohu a'lam.